Leksimizni devamlaştırmamız hürmetli vatandaşım. Navarro kelibatıdır. Amerika bilen Cungo oturusida soda urushi boshlanamdi. Mavzuliq maqola 12 ayning 23 kuni Amerika ovozining Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Maqola mundaq boshlandi. Diqqat vatandoshim. Washington. Amerikada yangi saylangan prezident Trump haftaning 3-kuni, ya'ni 12 ayning 21 kuni Peter Navarroni Oqsaroyda yangidan qurilgan ma'muriy organ Davlatlik siyosiy siyosat komitetining mudiri qilib tayinladi. Shu kuni diqqat vatandoshima, barliq tayinlashlarga hech qanday gap qilmagan Jungoning tashqi ishlar ministrining bayonotchisi dal shu kuni bayonot e'lon qilib, Navarroning yangi amalga o'tirishi va Oqsaroyda yangi qurilgan ma'muriy organga boshliq bo'lishiga qarshilik qildi. Navarro Jungoga qattiq qo'l kishi edi. Navarro mundaq hisoblaydi. Jungo Amerikada sanoat sohasining manfaatini yo'qotib qo'yishning asosiy sababi. Amerika sanoatning asosini yo'qotib qo'ydi. Buning asosi Jungo. Hamda Jungo pulni kontrol qiluvchi davlat deb hisoblaydi Navarro. Tahlilchilar mundaq hisobladi. Navarroning huquq beshiga kelishi prezident Trumpning saylam jarayonidagi va'dasini amaliylashtirishi darak beradi. Jungo qarshi intayin qattiq savdo siyosati yurgizishdan darak beradi. Saylam davrida 45% boj qo'yaman dedi. Shuni amaliylashtirish darak beradi. Shundaqla Jungoga qarshi qattiq savdo siyosatini yo'l qo'yishdan darak beradi. Navarro prezident Trump hukumatida birdan-bir iqtisodshunosdir. 67 yoshli Navarro Amerika Kaliforniya Irvine tarmoq maktabining professori. U o'zining blogida mundaq ko'rsatgan. Men talashda setib olgan kitoblarning avtoriman. Men talash tortishi uchun setib olgan kitoblarning avtoriman. Talantli notiqman. O'qituvchi tarbiyalaydigan munavvar professorman. Prezident Trump saylam raqobatida Navarro prezident Trumpni qizg'inlik bilan qo'lladi. Navarro saylam davrida prezident Trumpni qizg'inlik bilan qo'lladi va iqtisod maslahatchisi bo'ldi. U hozir prezident Trumpning boylardan tashkillangan hukumat kabinetida birdan-bir iqtisodshunosdir. Navarro Amerika Harvard universitetida iqtisod fanlari doktorlik unvoniga erishgan. O'tgan asrning 90-yillarda Navarro 4 qatam jamoat ishlariga mas'ul bo'lib saylangan va Santiago shahriga shahar boshlig'i bo'lib saylangan edi. Navarroning Jungo to'g'risida ko'z qarashlari nima? Navarro yeziqchilikqa amra. U 10 tom kitob nashr qilgan. Buning ichida 3 tom kitob Jungo to'g'risida yozilgan. Bu kitoblar uning Jungo va Jungo Amerika munosabati to'g'risidagi ko'z qarashlarini gavdalantirgan. Navarroning Jungo to'g'risida yangi bir kitobi 2015-yil nashr qilingan. Yoshirin yo'lbos. Jungo militarizmi dunyoga nimadan darak beradi? Yoshirin yo'lbos. Jungo militarizmi dunyoga nimadan darak beradi? Mavzuliq bu kitobda Jungoning muddaa g'arazlari, iqtidori, strategiyasi qatorliq 3 tarafdan Jungoning harbiy jihatda bosh ko'tarishning nima ekanligini tahlil qilgan. Demak, Navarro kelyapti. Jungo Amerika o'tirish savdo urushi boshlanadi. Bu iqtisodshunos odam. Jungo to'g'risida yozgan bir kitobi Ajallik Jungo deb tarjima qilingan dastlabda Xitoy tiliga bu. Keyin hozir buni o'zgartib Jungoning qo'lida o'lish deb tarjima qildi. Mushu kitobda Xitoy tiliga tarjima qildi. Mushu kitobda men o'qigan butun mazmunni sizlarga so'zlab bermayman. Bir jumla so'z esimda qoldi. Shu narsani aytib berayki, Navarro nima deydi? Ey Amerikalik, sen ko'tarib kelayotgan taqsirdagi taom Jungodan kelgan zahardir. Ey Amerikalik, sen ko'tarib kelayotgan taqsirdagi taom Jungodan kelgan zahardir. Mana bu kitobning avtori bugun bu Jungo qattiq qo'l odam prezident Trumpning belgilashi bilan Oqsaroyda savdo siyosat ishxonasi yangi ma'muriy organning mudiri qilib tayinlandi.